Amaldorlarmi? Ishlashmayapti. Prezidentdan tashqari hech qaysi ishlayotgan yo'q. Hech qaysi prezident ishlayapti faqat. Yo'q, olmaydi bu gap. Yo'q. Amaldorlar qaytadan ishlashi, uni qaytadan to'ldirish kerak, qayta tarbiyalash kerak qizim. Ekologiya vazirligiga shaxsan uchragan odam. Hozirgi kunda yer degradatsiyasi, havoni bulg'anishi va boshqa muammolar tariqasida 3 marta borganman, hafsalampir bo'lib qaytganman. Birorta amaldorni ertangi kunni o'ylaganini ish yuzasidan yurtimni, xalqimni ko'rganim yo'q. Bu ularga malol kelishi mumkin. Agar shunday bo'lganda men bu gapni aytmas edim. Men ma'lum bamani yoshda kishiman. Ko'p harakat qildim. Lekin foydasi yo'q. Chunki ular o'tirgan konditsionerga yumshoq kreslolar ajrab qochdan qo'rqadi. İnsanlarda har uchtadan bittasi hozir dardmand. Turli og'ir xastaliklar bilan. Hech qaysi uni o'ylayotgani yo'q. Shuning uchun bularning hammasini, armiyasini qaytadan regeneratsiya qilish kerak. Shundagina jamiyat sof bo'ladi. Halol ishlash kerak. Xalqni yaxshi ko'rish kerak. O'zizga ma'lum-ku. Prezident chiqargan farmonlarni bajarmayapti. O'z-o'zidan qolib ketyapti. O'zlari o'ziga xo'jayin nima xohlasa shuni qilyapti. Shunaqa deb o'ylayman. Xalq bilan ishlash kerak. Endi u juda bo'lmaydi-ku. O'zligi boshliq bo'lib bunaqa ishlasa bo'lmaydi. Zo'r demayman, lekin yaxshi. Bizning mahallada ham hokim yordamchisi bor. Mahallaga qancha kimga nima kerak bo'lsa hammasini yordam beryapti. Shunga qarab sudit qilyapman. Xudoga shukr, yaxshi ishlashyapti.